Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Bugungi video obzorimizda avtomatik simlarimizni tekizlab qirqib berishga mo'ljallangan apparatimizni qisqacha video obzorlarini qilib, narx-navolarni aytib o'tib ketamiz hamda ichidan nimalari chiqadi sizlarga ko'rsatib o'tib ketamiz. Videoni oxirigacha kuzatib boraverasizlar. Kanalimizga podpiska bosib, like tugmachasini qizartirib qo'yadigan obunachilarimiz uchun aytilayotgan narxlardan chegirmalarini qilib beramiz. Apparatimiz 7,5 kilovatli motorlar bilan jihozlangan bo'ladi. O'zini sof veslari 280 kilogramm vesga ega bo'ladi. Platin brendidan 2025-yilda ishlab chiqarilgan apparatimiz. Apparatimiz 3likdan 14likgacha bo'lgan simlarimizni, rulondagi simlarimizni bemalol tekizlab qirqib berishga mo'ljallangan. O'zini kompyuterlari ko'rishlaring mumkin. Kompyuterlarini bemalol ulab qo'yib, nastroykalarini qilib ishlatsalaring bo'laveradi. Motorlarini ham bitta ochib ko'rsatamiz. O'zini troslari bo'ladi. Bemalol ushlab turaveradi, tashlab yuborsalaring ham tushib ketmaydi. Motorlari o'ziga ham birkasiga yozib qo'ygan 7,5 kilovatli motorlar bilan jihozlangan 380 volt tokka ishlaydigan apparatimiz bo'ladi. O'zini yog' bachoylaridan qirqadigan joylariga yog'larini uzatib beradi hamda ichki sxemalarini ko'rishlaring mumkin. Tushuntirib o'tib ketaman. Ichki sxemalari qanaqa bo'ladi? Agar yo'g'onroq simlarni tekizlab qirqmoqchi bo'lsalaring, mana shu rezvadan kengaytirib qo'yishlaring mumkin yoki kichkinaytirib foydalansalaring bo'laveradi. Apparatimiz lentali variantlarda motorlariga lenta ulangan ikkitalik qalin lentalardan bo'ladi. Ko'rib turgan joylaringdan simlarni tiqib, narigi tomondan avtomatik o'zi bemalol qirqib berishga mo'ljallangan bo'ladi. O'zini kompyuterlariga legirovkalarini qilib bemalol foydalanaverasizlar. Masalan, 10 metrdan 3 ta qilsalaring, 10 metrlik simdan 3 ta qirqib avtomatik o'zi to'xtash xususiyatiga ega bo'ladi. Ko'rishlaring mumkin, ichidan o'zini shunaqa har xil razmerga kiradigan ключlari chiqadi. Bemalol legirovkalarini qilib ishlataverasizlar. O'zini zapchaslari chiqadi, prujina ikkitalik. Hamda apparatimizda eng muhimi garantiya qog'ozlariga 6 oyga garantiya yozib beriladi. Kimga shunaqa apparatlardan kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol video tagida nomerlarimiz mavjud bo'ladi. Aloqaga chiqib zakaz berishlaring mumkin. 12 ta viloyat bo'ylab dastavkalarimiz mutlaqo tekin bo'ladi. Ko'rib turgan sim tekizlab qirqib berishga mo'ljallangan apparatlaringni ruchnoy variantdagi ko'rinishlaridan ham do'konimizda mavjud bo'ladi. Kelib xarid qilaman degan akalarimiz uchun manzilimizni eslatib o'tamiz. Qo'qon shahar, Navoiy masjid, Malina svetoforining yonginasida joylashgan qurilish texnikalari va svarka apparatlari do'koni bo'ladi. Bemalol kelib xarid qilaverasizlar. Kanalimiz obunachilari uchun arzon narxlarda qilib beriladi. E'tiborlaring uchun kattakon rahmat. Bugungi video obzorlarimiz shulardan iborat edi. Kanalimizga podpiska bosib, keyingi qiziqarli videolarni o'tkazib yubormaslikka urinasizlar.